ketmez. Zoya ketmez kurbonliklar. Alloh subhanahu va taolo yo'lida berilgan qurbonliklar, shu yo'lda to'kilgan qonlar qachonlardir o'z samarasini beradi albatta. Ayniqsa, bizdan oldin o'tgan safto shahid ustozlarimizning chekkan zahmatlari biz uchun juda ahamiyatlidir. Shuning uchun harakatimizning yaqin tarixida turli mintaqalarda bo'lib o'tgan jihodiy amaliyotlardan ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan namunalar haqida o'sha janglarda bevosita qatnashgan ustozlar bilan suhbatlashamiz. Keling, hurmatli tinglovchi birodarlar, bundan 20 yil oldin bo'lib o'tgan Tojikiston jihodidan parchalar tinglaylik. Buning uchun Jundulloh xazinasidan bundan 15 yil oldingi shahid qo'mondon Jumobay rahimahullohning suhbatidan foydalanamiz. Ayni jihodning avvalgi safida bo'lgan namangonlik yosh yigitning o'z ovozidan ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan qissalarni birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Alloh tabaraka taoladan hayli hamdu sano aytamizki, bizga shu vaqtda alhamdulillah islom uyg'onishi O'rta Osiyoda turib va İmam Buxoriy va 150 yil avvaldagi islom qanday uyg'og'ida ana shunday insonlar chiqyapti. Shu O'rta Osiyoda ana shunday harakatlar bo'lyaptiki, bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlaridan kelib chiqayotgan bir dalillardir. Va bugun biz 28-lamchi kun 5-lamchi oy 1419-lamchi Hijriy qamari yilida hojamodil ya'ni melodiy 1998 yil Kobul O'zbekiston islomiy harakatining birinchi o'rinbosari va katta qo'mondonlari bilan bugun biz intervyu olmoqchimiz birodarimiz Jumayi Namangon. Savolimiz, agar siz bizga o'zingizni shaxsiy hayotingizdan bir aytib o'tsangiz, qachon sizning yuragingizda islom uyg'onish boshlandi va qachon siz da'vat ishiga va jihod ishiga siz shug'ullandingiz? Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alloh subhanahu va taolaga din hamd sano bo'lsin. Payg'ambar alayhisalomga Alloh subhanahu va taolaga rahmat sano salovat bo'lsin. Men 1969 yilda tug'ilganman. Shu musulmon oilasida tug'ilganman. 7 yoshligimda onamiz vafot etganlar, 15 yoshligimda otamiz vafot etganlar. Uyda oilamizda eng kichik farzandman. Ya'ni juda endi erka katta bo'lganman. Maktab yoshiga yetganda o'rta maktabga borib o'qiganmiz. 10 sinfni bitirgandan keyin Toshkentga bordim. Qariyb 1,5 yil ishlab Toshkentda ba'zi 3 yil ishlab o'qib yurdim va xizmatga olib ketishlik vaqti keldi. 1987 yili xizmat safiga ya'ni chaqirildi. Ya'ni Turkmanistonda Tejinda uchibkada avval u yerda bo'ldik. 6 oydan keyin Afg'onistonga Kobulga olib keldi. Urush vaqtida shu Bagramga bordik va Bagramdan javob so'rashga borib, qariyb 8 oy 9 oy u yerda xizmat qildik. Xizmat qilgandan keyin 88-chi yili revit bo'ldi, ya'ni orqaga urushlar chiqdi. Biz shu 3 oy Termizda turib, xizmat qilib, xizmat tugatib, uyga qaytib bordim. Afg'onistondan xizmat tugatgandan keyin 1 oy urushlar majbur bansini yotkizadi, tavovat qiladi. Shu vaqtida bir yoshlikdan urushib katta bo'lgan bir Mahmudjon degan birodarimiz ukasini oyog'i sinadi. Ya'ni shu bansaga tushadi, ukasini olib kelib yotadi bilan. Shu birodarimiz ko'p mulavatchi bo'lgan ekan, ko'p mutolaasi chiqqan. Alloh rozi bo'lsin undan. Ukasi oyog'i sinib sababchi bo'lgan ekan shu ukasi.
Xullas, şu birodarimiz sabablik namoz o'qishni boshladik. Da'vat qilishning tufayli Namangondagi Gumbaz masjidiga bordik. Alloh taolaning ba'zi nasihatlari, ba'zi tablolaridan juda katta bir ta'sirot oldik. Alhamdulillah, shu birodarimiz sababchi bo'lib Namangondagi ba'zi ustozlarning oldida hujrada ta'lim oldik. Qiroatdan dars oldim, maqsad Qur'on yodladim. Ba'zi darslik kitoblarni o'qishni boshladik. O'qishimiz darsim yaxshi Namanganda turib yurishmaganligi sababli Andijonga borib o'qidik. Qorakamolda ba'zi shogirdlarning oldida dars oldik. Shu qarib 3 yilga yaqin alhamdulillah darslik kitoblarni o'qidik. Qumondan Jumabay shu yosinda o'zi bilan birga o'qib yurgan hamshahar do'sti Odilxon bilan Tojikistonga borib hujrada o'qimoqchi bo'ladilar u, ammo Jumabay qolib Odilxon o'zi 1991-yili Dushanbaga o'qishni davom ettirish uchun ketib, 1 yildan so'ng qaytadi. Jumabayni keyingi safar Odilxon Dushanbadagi hujra o'qishiga birga olib ketadi. Lekin bularning kelishi Dushanbadagi mitinglarga to'g'ri kelib qoladi. Talabalar qatori bular ham islomiy shiorlar ko'targan holda mitinglarda ishtirok etadilar. 92-yili ya'ni Tojikistonga keldik, ya'ni hujraga o'qishlik uchun, hujra ta'lim olishlik uchun biz kelgan vaqtimizda ilmini oshirish maqsadida Tojikistonga kelgan Jumabayda hali jihod fikri yo'q edi. 15 kun o'qidik, hatto maqsad mitinglarga bordik, Tojikiston mitinglariga ishtirok qildik va Alloh rahmat qilsin ustozimiz Odilxon hujrada o'qiyotgan vaqtimizda aytdiki, maqsad shu ustozlar tarafdan kim Afg'onistonga boradi va jihodiy ta'limni oladi, olib qaytib kelib shu jihod shun ta'linadi deb, ya'ni pishnohat qilgan ekan. Ustoz aytdiki, men shu pishnohatni qabul qildim, men boraman Afg'onistonga dedi. Kim biz mana aytdimki, alhamdulillah siz bilan shu yerga keldim, inshaalloh safar. Do'sti Odilxon sabab Jumabay ham jihod safariga Afg'onistonga yo'l oladi. Ular jam bo'ldi, panga olib kelishdi. Birinchi bo'lib shu Afg'onistonni simxorini kesgan holatda biz alhamdulillah Afg'onistonga o'tdik. Bu yerda Imom Saiddan o'tgan vaqtimizda bir katta qo'mondoni Amir Latif degan bir o'zbek birodarimiz ekan. U kishi bizni ko'p yaxshi kutib oldi. Kutib olgandan keyin maqsad olib borib qarorgohlarni ajratib berdi. Biz 53 kishi o'tgan edik. Imom Saidda bir oy ta'lim qildik. Qunduzdan shu ba'zi hamshaharlarimiz bor ekan, bizni daragimizni topib xabar olgani borishdi. Shu alhamdulillah Qori Habibulloh Qoraka bordilar, tanishdik. Ularni o'zlarini katta jabhalari bor ekan, alhamdulillah ta'lim oladigan sharoitlari ham bor ekan. Qorakamni oldida 3 oyga yaqin ta'lim oldik. Alhamdulillah biz bu Afg'onistonga kelishligimizni katta foydasi bizga shu bo'ldiki, vaqtiki biz hujrada o'qirdik. Hujrada faqatgina ilm uchun tabliğ bo'lardi, nasihat bo'lardi. Lekin jihod tarafdan, Allohning dinini oliy qilishlik tarafdan bironta tabliğot eshitgan emas edik. Afg'onistonga kelib shu qorakamdan oldida alhamdulillah, ya'ni 3 oy ta'limda biz Allohning dinini oliy qilishlik jihodsiz bo'lmasligini tushunib yetdik alhamdulillah. Bizga ta'lim tugagandan keyin javob berishdi. To'rt kishi edik, bittadan avtomat olib sarhatga bordik Imom Soyibga. Hech kim bu daryoning labida kutib turdik, to'yinki Tojikistonga uchishlik uchun. 60 ga yaqin Tojikistondan kelgan tojik mujohidlar bor edi. Bu vaqtda biz, masalan, xususan men o'zim tojik tilini bilmas edim, faqatgina o'zbek tilida gaplashardik. Alhamdulillah bu tojik birodarlarning ko'magi bilan safar qildik. Bu safarimizda Alloh subhanahu va taolo muvaffaq qilmadi. Suv ichida yetib bordik sarhatga bir sutkada. Bu o'rislar xabari bor ekan kelayotganligimizni, Tojikistonga o'tayotganligimizni. Oldindagi safdagi bolalar alakay sarhatga yaqinlashgan edi. Keyin birdaniga otish boshlandi. O'rislar alakay kamin olib bizni kutib turgan ekan keladi. Kunduz edi, xullas 11 larga yaqin edi. Odilxon aytdiki, ustozimiz uramiz dedi. Birinchi o'q otgan ham shu Odilxon rahmatli Xolid, Alloh rozi bo'lsin undan, shu kishi bo'ldi. 50-60 kishining ichida faqatgina biz ikkovimiz Alloh muvaffaq qilgan ekan salomat orqaga Afg'oniston tarafiga chekindik. Qolganlari maqsad hammasi esingini qo'liga tushdi.
Keyin alhamdulillah biz ko'p qiyinchilik bilan bir sotka suv ichida to Sarhadga yetib borgan edik. 3 kun yana daryoni ichida, ya'ni yo'lni yo'qotdik, yo'lni bilmasdik. Bir ikkita daryodan o'tdik, kichkina daryodan, jangallarning ichidan, suvlarning ichidan, balchilarning ichidan, ya'ni ko'p qiyinchiliklar bilan nomimiz borib qiynalib, alhamdulillah shu katta daryoga kelganda, ya'ni Allohning bir rahmati edi bizga, Allohning bir. Biz alhamdulillah shu daryoga tashadik. Aslan sog'-salomat chiqishligimizga o'zimizni yarim umidimiz bordi xolos. 4 kun jangallarning ichida suv ichida yurishlik o'zi bir, ya'ni odamni hafsalasini tugatib qo'ygan holatda edi. Allohga ham bo'lsin, shu suvga tashagan vaqtimizda ham ikkita shu kichkina moshin baloni bilan uni ham og'izda damlagan edik. Hop, shu bilan tashadik suvga. Imom Suyuti to'g'risidan tashagan bo'lsak, to Sherxon bandargacha suv bizni olib keldi. Quvvatimiz ham yo'q ediki suvdan chiqishlikka, lekin Alloh subhanahu va taologa faqat zikr qilardik, Allohdan so'rardik. Ya'ni u kishi bitta qo'l bilan ursalam ham bittasi bilan urardim. Shunaqa qilib navbat bilan navbat bilan keldik. Sherxon bandari to'g'risida shu avvalgi ikkita o'tadigan daryoning suvi ikkosi kelib katta daryoga qo'shilar ekan, ana shu joyga kelganimizda quruqlikqa chiqmasak kerak, endi ya'ni shahid bo'lar ekanmiz deb umid bog'lab, bir-birimizga sabr qilib, sabrga da'vat qilib, ya'ni Allohdan so'rab, juda katta bir girdobni oldimizda turuvdi. Biz aytdik, endi girdobga kirib ketamiz. Lekin Allohga benihoyat hamd sano bo'lsin, Alloh subhanahu va taolo qandoq shu suvni kekkasiga olib chiqdi, biz o'zimiz ham bilmay qoldik. Chiqqanimizdan keyin hech madorimiz yo'q ediki, harakat qilsak, daryodan chiqqanimizdan keyin afg'onlar topdi, bizni ko'rdi, olib bordi qarorgoh. Qarib 10 kun 15 kun dam oldik. Dam olgandan keyin yana tavakkul qilib qumsangirli birodarimiz bilan nomini esimdan chiqardim. Ya'ni u birodarimiz bizga rahbarlik qildi, bizni alhamdulillah salomat kunduzi Sarhad sim qirqib bir kunda 3 kishi qumsangirga sog'-salomat kirib bordi. Jihodiy amaliyotlar muvaffaqiyatsiz bo'lgani sabab yana ular Tojikistonga qaytadilar. Dushanbega avtomatlarni Domla Muhammad Rasulga Nahzatga topshirdik, Qurg'on tepaga va o'zimiz hujraga qaytib bordik. Bo'lmangiz ko'p avora, oqni deysizlar qora, jihodsiz yo'qdir chora, bilib qolarsiz zora. U vaqtda, ya'ni Bahsh rayonida jihodlar boshlangan edi. Musulmonlarni kofirlar ko'p azob berayotgan edi. Biz qarib 15 kunga yaqin hujrada ta'lim oldik. Bir kun ustozimiz bilan Dushanbedagi qoziyotga, ya'ni katta jami masjidiga, qoziyotni masjidiga bordik. Borsak, Turjonzoda ko'p oyat hadislarni, jihodiy oyat hadislarni da'vat qildi bizga va biz eshitdik, bu kishi jihod farz bo'lganliklarini aytgandan keyin ustozim aytdiki, endi birodar dedim, biz jihod qilishligimiz o'qishligimizdan afzalroq. O agar biz Allohning roziligi uchun kelgan bo'lsak, faqatgina Allohni endi jihod bilan rozi qilamiz. Endi kitobni yopaylik-u maqsad jihodga otlanaylik dedi. Qo'mondonlar kerak ummatga shoshiling, yoshlar jihodga. Qo'mondonlar kerak ummatga shoshiling, yoshlar jihodga. Qo'mondonlar. Alhamdulillah biz o'qib keldik, bildik hamma narsani, Allohning bir karomatini, mo'jizasini ko'rdik, dedik, shu bilan otlandik alhamdulillah. Abdikarim degan ustozimiz bor edi, u kishini oldiga bordik. U kishi ham aytdiki, kim jihodga boradigan bo'lsa kelsin, yuboraman deb. Keyin xullas tashkil qilishdi, Qurg'on tepaga jihodga harakat qildik. Ya'ni Safos texnikum degan joyga bizni olib borishdi va biz Odilxon bilan ikkomiz edik, ya'ni jihodni boshladik. Birinchi amaliyotga kirishdiyoq bizni qo'limizda biron qurollarimiz yo'q edi. Bu vaqtda shu toji birodarlar ham kofir muqobilda ko'p zaif edi, nimaki, ya'ni 10 kishida bitta qurol edi, bitta avtomat yo bitta mushkush yo bitta makarov, ya'ni ko'p zaif edi. Xullas kofirlarni Alloh subhanahu va taolo shikast berdi. Jihodda turdik, 20 kundan keyin qaytib bordik. Qaytib borishligimizni sababi shu ediki, masalan, ya'ni shu Tojikiston jihodida ko'p, masalan, ba'zi munofiqlar mujohid yuzida kirib, ba'zi bir musulmon birodarlarimizni orqasidan otib, avtomatlarini olib yoki xiyonatlarni qilib,
Mesela şu Sarpos Teknikum'a şu 15-20 gün içinde azat bulan olsa, yani biz gördük ki azat bulan cöylede bazı insanlar kırıp bazı işlerini kıyandan iki gün sıkıldık, biz kettik. Düşenliğe borup, artık ki bir grup var, yani bir yani Uzbek brotherlerden, Uzbek mücahitlerden bir cevhat tutamız diken maksatı da. Şembe'ye vardık, Üstad Abdikarim bilen uçuraştık. Damla Muhammed Rasul Tacikistan Hazretinin reisiydi o kişi. Şu kişiler bilen sohbet kıldık. Uzbek mücahitlerden cevhat sürüşlükte razı buluştu. 3-4 gün türgenimizden ki gün yine kayıtıp geldik. 8-9 kişi bulup. Biz bilen koşulup şu Tataristan'dan Osman, şehit, acayip bir mücahit. Allah razı olsun. Koşulup geldi. Yine bir iki de Tatar brother Osman koşulup geldi. Allah 8 kişi bölüp Safos Teknikum geldik. Kıya vaktimizde kolumuzda kural yoktu. Şu kuralı alışılık için, özümüz Afganistan'dan okuyan kuralı alışılık için zaman hatırasını aldık ve vardık. Varıp ahtamatı söylesek, yani ahtamatı her gün tahsil edilirken biz gidip vermedik. Kim şu yerden tahsil edilirken bilen, Amir Soyuz bilen üçleşip kaldık. Ungacha alhamdulillah tanish edik. Aloqamiz bor edi bu kishi bilan avvaldan. Bizni bu kishi tanirdi, biz bu kishini tanirdik. Bu kishi bilan aloqamiz bor edi. Xullas, shu yerda uchrashdik. Bu kishi aytdiki, nima keldinglar? Biz xursand bo'ldik bu kishini ko'rib. Biz eshitgan edikki, bu kishini O'zbekiston KGB'si ushlabdi degan ovozlarni eshitdik. Har xil gaplar yurardi, ko'p tashvishda edik. Alloh subhanahu va taolo muvaffaq qildi bu kishi bilan uchrashlikka. Keyin bu kishi so'radiki, nima uchun keldinglar? Biz aytdik ki, maksat şunaqa Afganistan'a bordik, Afganistan'dan bir iki yarağı kigen edin, şu yarağı alışılı üçün keldik. Bu Damla Muhammed Rasulü buradarla verme yaptı, harcayı tarqatken eken deyip cevap ver yaptı dedik. Bu kişi ki elhamdülillah aldığında durup borup Damla Muhammed Rasulü'ye uçurup kurulaşıyor. Biz iki ahtamatımız diyem, onu verdi elhamdülillah. Onu vergendeki bu kişi aytdik ki, maksat manam sile bilen kitaman cihatken. Biz yo'q demadik, birla biz bilan bordilar. Borgandan keyin o'sha borgan kuni amaliyotga taqsim qilindi mujohidlarni. Taqsim qilgandan keyin maqsad biz Odilxon bilan bir joyda ketdik amaliyotga. Bu kishi bir birodar bilan boshqa tarafga jido bo'lib ketishdi. Bu kishiga ham darov ruchno pnemyot berildi-yu, xullas amaliyotga kirildi, jangga kirildi. Bir mahal ovozi keldi ki, Qori Tohirga o'q tegibdi degan gap ovozini eshitdikki, ya'ni sangar tarqib kelib bo'lmadi. Kechki taraf namoz asrdan keyin vallohu alam Tohirjon aka nima bo'ldi deb qidirib keldik. Kesak shuni Qo'rg'on tepaga olib ketibdi. Keyin bir 3-4 kundan keyin Qo'rg'on tepaga bordik, Qo'rg'on tepadan topolmadik, Dushanbega olib ketibdi. Bir 15 kundan keyin Dushanbega bordik, ustozlarni ko'rib Dushanbegadan topdik, Banisadan. Şu yatken eken kop, yani ağır halatta ayarlardan oh yegen eken 3-4 gün türdük, ziyaret kıldık, şu bilen sohbet kıldık, bazı maslahatlarını kıldık. Yine arkaya kattık biz Kur'an tepege. Xullas. Xullas, garayip kıssalarının devamını keyingi cümalarımızdan dinlep koruyun. Kamunistler zulmatini yorgan turib oy, yuzing durib bilan jihod topgandi chiroy. Tojikiston Afg'oniston tutding hijrat joy, qomondonlar qomondoni Fotih Jumaboy. Tojikiston Afg'oniston tutding hijrat joy, qomondonlar qomondoni Fotih Jumaboy. Ozchilikka boshlagandin jihod botganda, tantanalar motam bo'ldi ozod Toshkentda. Tog'utlarni qiyratarding lahza bermaydan, mujohidlar seni bilan edi xotirjam. Mazlum millat yarasiga bo'lding sen malham, Alloh rozi bo'lsin sendan Fotih Jumaboy. Mazlum millat yarasiga bo'lding sen malham, Alloh rozi bo'lsin sendan Fotih Jumaboy. Xoinzodalar sotganda shahid qonlari, qo'shib sotdi Tojikiston din iymonlari. Sen tog'larda o'tkazgandi g'urbat qonlari, senga aziz shahid xoni Fotih Jumaboy. Sen tog'larda o'tkazgandi g'urbat qonlari, senga aziz shahid xoni Fotih Jumaboy.
Şicaatinge tan berdi Mirza degalar. Kim kungulda suyar edi Tohir akalar. Arslan kabi olqlar teng kofir takalar. Sevgan joying jang maydoni Fotih Jumaboy. Amir dedi cihat kılıyıp ise billah. Cephanin boş komandanı şahit Cümeboy. Amirul Muminin ham işongan senge. Degan edi isminni Fotih Jumaboy. Futuhatlar sen tufayli bo'lgan edi ko'p. Endi bo'ldi bizga o'rnak bu jasorating. Turkiston o'g'loni katta qomondon. Sen urfading tiriksan shahid Jumaboy. Sen urfading tiriksan.